Der bu mısın? Ütküydü diyor. Bir abi. Çorum, pence, manlayım var indi. Mara. Sıkazı bu, cüde katı cinayet çıkıp uygun bu. Cinayetteki kuşkar. Kuşkar. Allah bu akıl etmene tür toy buldu. 1.800 milisinden her bir tatlı alınıyor. Bir de hazır 33 de kuşkar var. 33 de kuşkarlarımızda şahı çıkarıya kayıtı kırıp gitti. Kayıt kırıp gitmiş sebebi. Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Bana Samarkand Viloyati Pazargan tumani Ilim Mahallasida boqib yotgan qo'chqorlar syomka qilyapmiz. Qanchadan oldingiz? 1.5 milliondan. 1.5 milliondan endi xomaki bir joyda tushgan bu qo'chqorlar. 1.800 dan tushgan. 1.800 dan tushgan. 1.800 dan qo'chqorlar tushgan. Bu necha yosh? 2 yoshdan. 2 yoshdan ha? Telefonda mana qaramiz. Kuniskini klenkani yig'ishtirib qo'yamiz. Hech qirim shuni yoqlasa tellab qo'yamiz. Qo'chqor berdi. Soni nechta ekan endi qo'chqorlar? Soni 35-ta. 35-ta qo'chqor ketdi deyapti. Buyog'i chorim, panji, mangli bular endi bu yerda. Manglar toza kattarib ketganlar. Qo'chqorlar boqilayotgan tur to'y bo'ldi. 1.800 so'mdan har bir tasi olingan. Bu yerda hozir 35-ta qo'chqor bor. 35 ta qo'chqorga har kuni har bittasi 2 kilo 200 grammdan yemayapti hozirgi kunda. Eng bularni xudo xolasa yaxshi semirsa 6 oy mobaynida yemaydi. Yaxshi semirgani 80 kilogrammgacha go'sht qiladi deyapti. Kichkinalari 50 kilogrammgacha. Bularni qayerga o'tkazadi? Go'shtlari muammo bo'lmaydimi deb ko'pchilik savol taylaydi-da. Savol taylaydi ko'pchilik bu qo'ylarni go'shti ham o'zimizni mana shu qassobakalar boqyapti. Qancha bo'lsa o'tkazib yuboradi tonna tonna. Bir kunda 20-ta 15-ta ham qo'chqor go'shtlarini restoranlarga o'tkazadi. Go'shtlarni o'tkazishda muammo bo'lmaydi. Qo'chqorlar yaxshi holatda, yaxshi joyda yemish yeyapti. Boqilayotgan jarayoni mana shu. Makka yuqoriga ham yaxshi semiradi. Ko'pchilik arpa berish kerak dedi. Arpa emas, mana makka bilan qo'ylar yaxshi o'zgaryapti. Yomon emas. Boqilish sharoiti qiyin emas. Bitta ayol kishi yoki yosh bolaga tushuntirib nima qilsa, yemini tashlaydi, yemishini tashlaydi, yemishi biyda. Somon har xil yemish tayyorlaymiz, lekin biyda bersak tezroq tayyor bo'ladi. Qo'chqorlar yomon emas, holati zo'r hozir. Mana 4 oy bo'ldi, badani yomon emas. Hozir kunda Jazir aka buni suysa nechkila qiladi? Eng o'rtachasi. Suylaydigan nechkila qiladi hozir? 50 berib qoladi. 50 berib qoladi, ha? Hozirda o'zida 50 kilogram badani yaxshiroq beradi. Ya'ni 2 oyda 70-80 kilogacha bu kattalari ko'p ham qilsa kerak, Jazir aka u hali lekin suymaymiz. Kattalari ko'p ham qiladi qo'chqorlar. Qo'chqorlar jinlari olingan. Yaxshi holatda. Bitta qo'chqorni oladigan bo'lsak, qanday holatda olishimizni aytib o'tdi hisob bu. Qo'zi qo'chqorlar bo'lmaydi deyapti. Ishakdan o'tgani, ishakdan o'tgani degani masalan bir yillig'i qo'zi. Ikkinchi yilga o'tdi, o'zi ishak-a. Uchinchi yilga o'tsa choraga chiqib ketadimi Jazir aka? Ha, 5 oydan keyinmi? Ha, 5 ol. Emasan 14-15 oyda o'zi choraga chiqib ketar ekan-da. 15-14 oyda choraga chiqib ketar ekan mana qo'chqorlar. 6 oyda 1 yoshga to'ladigan bo'lsa, demak 1 yildan ziyodroqda o'zi ishakdan o'tib choraga chiqib ketadi. Choraga o'tgan qo'chqorlarni yem bersak, badaniga yaxshi bo'ladi. Qo'zi qo'chqor bog'amiz deydigan akalar bo'ladi. Bo'lsa qo'zi qo'chqorlar semirishi ozgina qiyin bo'ladi. Bir-birini ustiga chiqib tashlaydi. Va yem yeyishi juda qiyin ular. O'ynaydi, ko'p yuguradi yoqdan bu yoqqa. Ham o'ziga uncha ko'p yig'maydi. Yem yeyishlari ham unday emas. Hozir bular faqat yemish yesa, yemisa tamom. Qorin to'yishini o'ylaydi hozir. Bular yaxshi o'zgaradi, yaxshi rezultat bulardan kutsak bo'ladi. Qo'zi bilan qo'chqorni katta o'ynaydigan holati ana shunda. Qo'zi boqadigan akalar ko'pchilik aytadi, qo'zini boqsak bo'lmaydimi? Qo'zi boqsak uncha tezda tayyor bo'lmaydi. Buni agar 6 oy boqadigan bo'lsak, ularni 8 oy ziyodroq boqishimizga to'g'ri keladi. Qo'chqorlarni qandaylari yaxshi kula qiladi? Quyruqsizi chumtoq deyiladi. Quyruqi sal kichkinaroq. Ana shunday chumtoq qo'chqorlarni olsak yaxshi kilogramm qiladi. Ulardan qancha kilogramm kutamiz va qanday bo'ladi? Nima sababdan unday
qiyriqlasa bo'lmaydi nima degan gap ko'payib ketadi. Qiyriqlasini ko'pchilik talab qilmaydi, chunki qiyriq moyli. Moyli sababli talab kam o'nga. Agar mana cho'ntaq bo'ladigan bo'lsa, u hamma joyi birdan semiradi. Hamma joyi birdan semiradi, uni tush zo'r bo'ladi. Tush mana qovurg'alarga go'sht urib ketadi shu moylar. Qiyriqli bo'ladigan bo'lsa, mana orqa qiyriqni o'zi 4 kilo 5 kilogramgacha, avval 10 kilogramgacha qiyriqni o'ziga ajratib ketadi. Shu 10 kilogram qiyriq ik cho'ntaqlar bo'ladigan bo'lsa, 3 kilogram yoki 2 2,5 kilogram bo'ladigan bo'lsa, 2,5 kilogram qiyriq bo'ladi. Undan oyog'i badaniga 8 kilogram qiyriq moyi badanga joylib ketadi. Ana shundan shu sabab cho'ntaq qo'ylar bularga qaraganda yanada qimmatroq yuradi. Hisori qo'ylar qanday bo'ladi? Hisori qo'ylarga keladigan bo'lsak, hisori qo'ylar baland bo'ladi. Hisori qo'y qanday bo'ladi dedi? Mana katta qo'chqorimiz, mana shu hisori. Mana katta qo'chqor, hisori qo'chqor. Mana eng kattasi shu ekan, katta qo'chqor. Qiyriqlari, jissasi, kallasiga, mana poychalariga bitirsak, hamma taraf kelishgan bo'ladi-da ular, ha? Hisori qo'ylar. Bu yog'i o'zimizda mahallilashib ketgan qo'ylardan, qo'chqorlardan, ha? O'zimizda jaydari qo'ylardan mana. Bu yerda unda zotdor qo'chqorlar yo'q, ha? Yo'q. Bu yerda zotdor qo'chqorlar yo'q, demak. Mana o'zi yemni tashladi. Yem mana makka oddiy holat ko'rsatib o'tamiz. Kechki makka edi. Tashlayapti. Hozirgi kunda bug'doyni joyiga egilayotgan makkani quritilib, mana shunday holatga keldi. Lekin buni sifati ozroq kamligi sabab bundan ko'p yursak, masalan, bu pishgan makkadan 1 kilo taylasak, bundan 1 kilo 200 gram taylaymiz. Nega deganda, bundan ko'proq mana bu ko'ryapsiz. Nishqirtlari ortib qolyapti mana. Mana ko'ryapsiz. Shu sababdanmi shunday bo'lyapti do'stlar. Bu videomizni yoqsa like, kommentariy, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlang do'stlar. Yana ham tushuntirib o'tamiz. Shoxlari masalan mushayt qilmaydi va bu shoxlar mushayt qilishi mumkin. Agarda biz be'tiborlik qiladigan bo'lsak, ko'p qo'chqorlarimizda shoxi ichkariga qaytib kirib ketadi. Qaytib kirib ketish sababi o'zgarmaydi. Mana shoxlar yetib-yetmaganini. Ular aralanib kesilib turadi mana. Aralanib kesilib turadi, emasa miyaga kirib ketadi bu. Miyaga kirib e'tiborsizlik qilsak, miyaga kirib ketadi, o'zgarishi sissayadi va holati yaxshi bo'lmaydi. Miyaga o'tib ketgandan keyin u bilasizlar juda strashni holatga keladi, o'limga olib keladi qo'chqorlarni. Mana qo'chqorlarni badaniga qarang, e'tibor berishlaringiz mumkin. Biz oldingi videoroqlarni ko'rsatdik, orqaga videoga tushib ko'rsinamiz, videolarga batafsil ma'lumot berganmiz, 30 nechta qo'chqor olingan edi. Bundan bu yerda 40 ta qo'chqor edi, 4 tasini so'ygan ekan. Eng kichkinasi, nech kilo qildingiz dedingiz, mana so'yganlarni? 40 kilogram qildi, ha? 40 kilogramdan o'zi kichkinalari 40 kilogram shotrofda bergan 37 40 kilogram 43 kilogram 4 tasini so'ygan 40 kilodan keldi deyapti. Ular o'zi 4 oy 3 oy boqilganmidi? Suyagi mayda edi. Eng kichkina ichkaridan eng kichkina mayda qo'chqorlarni olgan ekan. Shular shuncha kilogramdan qildi deyapti do'stlar. Endi tagiga keladigan bo'lsak, tagi ko'payib ketadi. Tagi qanday quruq turibdi deb ko'pchilik so'rashi mumkin. Bu tagiga o'zidan chiqqan nishqirtlar taylaymiz, ha? O'zidan chiqqan nishqirtlarni, lishnisini yemaganlarni ol tangga tashlaymiz. Tay shilta bo'lmaydi. Sizlarga ham e'tibor berishlaringiz mumkin, qanday chiroyli holatda turibdi. Ularni jinini olib taylaysak, semirishi oson bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Badanda pitroq bo'ladi, tikonlar bo'ladi. Lishni moy bo'lib terlagandan keyin yaxshi o'zgarmaydi. Ko'p odamlar ham yuvinib tursa qanday? Ha, bular ustini olib tashlasak, jinlarini olib tashlasak, demak, yaxshi semiradi. Jinlarni kelganda olib tashlashimiz kerak. Bular jinni normalligiga shu sababdan qoldirgan. Bitta, ikkita, uchta lozim. Bularni olib tashlasa yaxshi bo'ladi, lekin shundaygan holati yaxshi, yomon emas. Qo'chqorlarga e'tibor berishlaringiz mumkin. Mana 4 oy holatda ariq qo'chqorlar edi. Daha ko'pida dumbasi ham yo'q edi. Mana dumbalar tushib, zo'r bo'lib qoldi qo'chqorlar. Ayrimlari bu yerda suyuydigan holatda tayyor. Qo'chqorlarni boqish juda ham oson. Aytib o'tganimizdek, mana oldida yo'lak bor. Oldida yo'lak. Kelamiz, yemishini tashlaymiz. Yemini tashlaymiz. Qiyin emas. Ertalab 6 da turadigan bo'lsak, 6 da yemini tashlaymiz.
2 soatda, 20 yegandan keyin 20 minut, 30 minutda izidan yana bida tashlaymiz. Bida qancha yedi bular? Bida buni hozir bitta yarimta pirsni tashlasak, yaxshi yarimta pirsni, yarimta pirsni tashlaymiz, bir solishga yetadi. İkinci solishimiz qanday bo'ladi? İkinci solishimiz 1 soat 2 soat ko'p bilan qo'ydik, bilasiz. Yurgizib turg'izib yedirib turishimiz kerak. Shuning uchun 1 soat 2 soat ko'p bo'lsa 2 soat bo'lsa ham, ertalab 6-7 larda tashlasak yemishni 8-9 larga tashlaymiz. 8-9 larga. 9 larda berganimizdan keyin 10 11 o'zi suv bilan suv pastayan turish kerak. Mana suv turibdi. 12 gacha yemishni 2 marta tashlasak, 3 marta tashlasak, demak yaxshi bo'ladi. Qo'chqirlarni kechqurun tungi vaqtda 2 marta yoki 3 martagacha kelib turg'izib ketishimiz kerak. Ana shunda qo'chqirlar yaxshi o'zgaradi. Nima sababdan kechqurun turg'izamiz? Ko'pchilikda shu savol ham qiynaydi. Turg'izim sababi qo'chqirlar juda erinchoq bo'ladi, qo'ylar turishga juda ham erina. Shu sabablarga bular seyish kerak bo'ladi organizmida. Siyib joylib ketmasligi uchun, joylib ketmasligi uchun ularni turg'izamiz, siyib, yana joylatdan, mana oxirda qolgan yemishlarni yeb, yana yota. Yana turg'izamiz, yana siyam. Demak, bu jasadga o'tib ketmaydi, siyib bo'lsa bu zahar. Shu sabablarga qo'chqirlar yaxshi o'zgarmaydi. Agar biz turg'izib, keyin uyg'otib, qorib ketsak, juda ham yaxshi bo'ladi. Qo'chqir boqqan payt bu nima sabab? Bir madaniy xordiq. Yem yeyishiga e'tibor beradigan bo'lsa, bir miya dam oladi-da. Yana bilmadim kim qanday o'ylashi mumkin. Negativ kommentariyalar bo'ladi, negativ so'zlar bo'ladi. E'tibor bermaymiz. Ko'pchilik kommentariyaga yaxshi gaplar yozmayapti, do'stlar. Hammamizni onamiz, otamiz bor, hammamizga aziz hammasi. Shuning uchun kimki birovni onang deb so'ksa, Alloh taolaning oldiga borganda ana shularni oldiga so'kkan insonni onasini oldiga yolong'ish holatda olib kelar ekan. Kim onangni deb so'ksa. Do'stlar, bu negativ yozadigan akillar diqqatiga bu. Mana qo'chqirlarning holati. Orasida bitta katta qo'chqir hisor deyapti, mana hisor qo'chqir. Mana. Qo'chqirlar yomon emas mana. Xudo xohlasa kutyapmiz. Eng katta hisor qo'chqorimizdan 80 kg, qolgan eng pastidan 50 kg bo'lmadi deganda 50 kg go'sht kutyapmiz, xudo xohlasa. 6 oyda qo'chqirlarimiz tayyor bo'ladi. 300 kg yem bilan tayyor bo'ladi o'zi. 300 kg yem bilan tayyor bo'ladi. Endi bunga hisoblasak, agar qancha pirs bilan tayyor bo'ladi deb ko'pchilik savol beradi. Bir 500 ta pirs bilan 40 ta qo'chqor, 500 yillik ta pirs bilan qo'chqorlar tayyorlasak bo'ladi. 500 ta pirsimizni, pirsda hozir qancha bo'lyapti? Sezonda 12 mingdanmi? 10 ming, 12 mingdan olinsa, bida pirs. Sezonda 10 ming, 12 mingdan olinadi. Demak, 500 tasi 5 million. 5 million, 5.5 millionga yemish. Qo'chqorlarimiz 12 tonna yem bilan 40 ta qo'chqorimiz tayyor bo'ladi. 300 kilodan yem esa. 12 tonna. 12 tonna, demak, makkani kilogrammi sezonda qancha bo'ladi? 1900 so'mdan sezonda olingan, ha? Kechki makkalar. Endi bu yog'ini 12 tonnani o'zlaringiz hisoblab yurasiz, kalkulyatorga tashlab do'stlar. Mana shu holatdagi qo'chqorlar. Xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozib, qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, kamchiliklarni to'ldirsangiz, xudo xolasa to'ldirib ko'raveramiz. Hammaga omad kamchilik.